Ha. A bu xotinjon, a bu dorilarni ichyapsizmi? Voy, dadasi, ey, bo'ldi, ey, tuzalib ketdim, ichmayman qolganini. Ya, ichmayman. Yo'q, ichmayman. Ya qolganini kim ichadi buni? Tomoqlarim taxir bo'lib ketyapti bu dorilarni ichsam. Bo'ldi, tuzaldim, ichmayman dedimmi, ichmayman. Kerak bo'lsa, o'zingiz iching. Ya, hey, hey, axir shuncha pulga olgan bo'lsam, qancha pul ketgan bunga? Bu qolib ketadi bu endi bu. Ha, ey, doim aytaman, isrof qilmanglar, ey, isrof qilmanglar deyman. Obbo. Yana o'zim ichib qo'yar ekanman-da qolganini. Isrof bo'lmasin deyman-da. Ne dori ekan bu endi? Bismillah. Subhanalloh. Ya qancha pul ketgan bunga? Ya. Ey! Ukollaridan ham qolganmi?